Tasavvufda humul qoidasi bor. Humul nima? Odamlarning sizning haqingizdagi yaxshi gumonni sindirish. Odamlar yaxshi ko'rinish ko'rinish emas. Siz odamni olim deb o'ylayotgan bo'lsa, o'zingizni olim emas ko'rsatib qo'yasiz. Oson narsaga ham bilmayman deb javob berib qo'yasiz. Tongi sizni olim deb o'ylayotganlar ham shuni ham bilmayotgan u. Degan tushunchaga kelsinki, sizni ilmingiz xolis bo'lsin, odamlar uchun bo'lmas. Biron ko'z uchun emas. Ixlosni hosil qilish uchun. Odamlar sizni vali deb o'ylayapti. Mutlaqo valiga to'g'ri kelmaydigan ish qilib qo'yasiz. Joiz, ammo odamlar vali odam unaqa qilmasi kerak deb o'ylaydi. Toyinki odamlarni siz haqingizda vali degan gumonni yo'qotish uchun. Endi o'zi olim bo'lmasa-yu, olim qilib ko'rsatishga urinishchi. Valoyat bo'lmasa-yu, muhabbat bo'lmasa-yu, muhabbatli qilib ko'rsatishga urinishchi. Bu munofiqlik bo'ladi bu. Nifoqning aksi ixlos, unda kishi botini zohiridan ko'ra go'zal bo'ladi. Shuning uchun botinidagi holatni odam zohiridagi holatni odamlarning oldida botindan ko'ra quyi qilib turadi. Hazrat Rumiy yo ko'ringaningdek bo'l, yo bo'lganingdek ko'rin deganlari bu iymon darajasi, ixlos undan baland. İhlas derecesi yok ki, siddiklik ondan beland. İhlas da teng oladı. Körüngenin dek bul, bulgenin dek körün. İhlas derecesi. Ama siddiklik zahirden köre batın afzal buldu. Şu için sahabe-i kiramlar ve uluk tabi'inler ve uluk şu meşayihlerini işlerini olgendeki adamla bilir. Hazreti İmam'ı davrlarida o'sha 2-asrda bir kishi bor ekan. Gohida shu g'azot qilinsa, g'ozilarning orasiga kelib qo'shilib qolar ekan. Mulassam deydi, ya'ni niqob taqqan yuziga, sallasini yuziga o'rab olgan. Faqat ko'zi ko'radi. Bilmaydi kimligini. Juda bir katta bir shijoat bilan jang qilar ekan-da. Urush tugagandan keyin mükafatlanadigan yoki o'lja bo'linadigan payt bo'ladi-yu. Yo'q qolar ekan. Orada yurganlardan bitta sezib qoldi shuni. Bu kimligini har safar jangda boshidan boshlab paydo bo'ladi. Eng katta jasoratni ko'rsatadi, lekin natija keyin yo'q bo'ladi. Bu shu qadar ixlosli kishidan dunyo olamaydi. Bir safar orqasiga qarab ketayotganda orqasidan boribdi. Borib yetib olib va yuzdagi sallani tortib olibdi. Yuzi ochilib qolibdi. Qarasa Abdulloh ibn Muborak ekan. Aytgan ekanlarki, Alloh nomi bilan qasam ichasan, o'lgunimcha aytmaysan degan ekanlar. Qasam ichib turgan ekanlar. O'lgunimcha aytmaysan. Ana shunday botini zohiridan go'zal bo'ladi, afzal bo'ladi. Ali ibn Husayn Zaynul Abidin. O'zlarini odamlar u kishini juda obid Zaynul Abidin, obidlarni ibodat go'ylarining ziynati toji deb ta'rif olgan kishi. Odamlar aytishganki, juda ham hamma ibodatda zo'r, zikrda zo'r, bir kunda 1000 rakat nafl o'qiganlar. Salovatlari ham shunaqa 1000 ta 10000 ta bo'lgan, zikrlari ham shunaqa bo'lgan. Lekin uncha saxovatli emas deb o'ylar ekan ba'zilar. Ba'zilar. Vafot etgan paytlarida Madinada 100 ta xonadon ta'minotdan to'xtab qo'ygan ekan. 150 xonadon ham u kishini ta'minlaganini bilmar ekan. 100 dan ortiq, 100 emas, 100 dan ortiq xonadonni ta'minlar ekanlar yemoq ichmoq bilan. Bomdodda chiqsa-ga tashqariga, eshigini oldida, darvozani oldida bir chelak turgan, ovqat turgan, unda pul turgan shunaqa bo'lar ekan. Xalta turgan. Alloh uchun biroq berib deb olib ketishaverar ekan. Bilmar ekan kimligini. Bir gün to'xtab qopti. Ertalab eshitsa Zaynul Abidin vafot etgan ekanlar. Shunda bilishibdi u kishidanligini. Kafallash uchun kiyimlarini yechishgan paytda yuntirish uchun qarasa ikkala yelkalari qadoq olib ketgan ekan. Arqonda tashirganlar o'zlari yelkalarida. Kechasi tashirganlar. Shuning uchun biroq bilmar ekan. Qarangki shunday saxiy bo'lganki, saxiyligini biroq bilmagan. Olayotgan ham bilgan emas, faqat boshqalar. Mana bu xumul shu. Odamlarning siz haqingizdagi gumonini, yaxshi gumonini sindirib qo'yasiz. Bu endi agar qalbingizda kasallik bo'lsa qilish vojib, bo'lmasa shart emas o'zi aslida.
Lekin siddiqlar shunday bo'ladi. Zohirda o'zlarini o'zlaridan afzal ko'rsatishmaydi.